Hozirgi kunda trend bo'layotgan gazoblok ishlab chiqarish biznesini O'zbekiston bo'ylab olib borib, quyishlar o'rgatib, ishga tushirib beramiz. Mana, bu yerda gazoblok uskunalari yasaladi, O'zbekiston bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Manaqa мешалка si, o'zini ikkita qolipi, резка si, arrasi, manaqa katta suv ёмкость lari bilan. Mana, bu yerda ko'plab miqdorda tayyorlab qo'yilgan assortiment, любой dan bor. Kimga shunaqa gazoblok ishlab chiqarish bizneslari kerak bo'ladigan bo'lsa, shu biznesni olib borib, quyishlar o'rgatib, mahsulotlar qayerdan, qanaqa tayyorlanishi, hammasini yo'lga qo'yib beramiz. Penoblok uskunasi kerak deganlar uchun, mana, penoblok uskunalarini bu yerda, mana, yevro komplektimiz, обычный komplektimiz, manaqa пеноgeneratorlar, mini пеноgeneratorlar, manaqa aravalar, manaqa заказной пеноgeneratorlar, o'ntiradigan бочка lar deysizlar, gazoblok mini мешалка lari, xitoy порошок lari, mana, makaroni, mana, yotiq qoliplari, перегородка, любой размер lardan bor. Ekranimizdagi raqamlarga aloqaga chiqib, bemalol zakaz qilaverasiz.